Baho deyaptim. Berma baho, yuziga berma baho. İlk hissiyotlar yolg'onchi ekan aslo. Ishlayapsizlar mana shu. Ko'rsatuvimizga ham bog'liq ekan. Zo'r satrlar bilan ko'rsatuvimizni boshladik Nargiza. Juda ham yaxshi kayfiyatda boshladik. Ibratli qo'shiqlar bilan. Juda ham yaxshi. Ham o'yinga ham tushsa bo'lar ekan. Berma baho. Hali ibrat bilan ham nima ekan? Ham yuragi go'zal bo'lsin ekan avvalo deyapti. So'zginmiki? O'zimniki. Ha, yashay. Devor saman bo'lardi, yakzon yozganlar. Yakzon. Assalomu alaykum yakzon va muxlislarimiz. Bugungi ko'rsatuvimizni navbatdagi sonini boshlaymiz. Marhamat, bizani ustozlarni sekin tanishtiramiz. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan ustozimiz, ajoyib go'zal aktrisamiz Xosiyatxonim Hasanova. Doim trenddalar, ajoyib kostyumlar, gap yo'q. O'zbekiston xalq artisti Lutfxonim Sarimsoqovaning qizlari desak adashmaymiz. Ajoyib aktrisamiz Oygul Abdurahmonova. Birga bir, ikki. Desak, uch bo'lib qolyapti. Hamma bildi kimni chaqirishimizni. Bir, uch. Abdulla akam, Said Kamolov. Raqamlarga berilgan ta'riflarni haqiqatan ham joy-joyiga qo'yib ijro etasiz, ya'ni kelgan do'stlarimizga shu raqamlar bilan, iboralar bilan, yaxshi so'zlar bilan ta'rif berasiz. Sizga rahmat Abdulla aka. Abdulloh ilohim tanjoningiz sog' bo'lsin. Sizning kasbingizni hali egallamoqchi bo'lishyapti, lekin hali bilmayapti ko'pchilik. Men kommentariyalarni, izohlarni o'qib boraman. İctimai tarmoqlarda qanaqa hisoblaydilar, nima nimaga qo'shadilar, qatta o'qiganlar. Nargiza, mana shu savolni o'zlarga bersak. Ha, yo'q, aytmaydilar baribir. Sizda. No yarimta bo'lib. Qanaqa? Raqam, keneyim bilan raqam tushganmi? Ha, rosa tushgan. Ha? Yo'q. Tushib qaytib chiqib ketdi keyin. Raqam yo'q ekan bizda, dema. Yashay. Yo'q, bu shuda bora. Xuddi shunaqa. Tushgan, tushirib olgan sizlar. Endi sizlar raqamchisizlar-ku. Ha, raqam o'zimizda-da. Ilohim sog' bo'ling, raqamlar tark etmasin sizni. Va mana shu to'rt og'ayni botirlar sozandalarimizga ham rahmat, xush kelibsizlar deymiz. Bugun ishtirokchilarimiz kimlar kelgan deb o'ylaysiz? Juda chiroyli ikkita yosh yigit qizimiz kelgan. Baxt izlab, yaxshi ma'noda. Bularga baxt tilaymiz, ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Yoshlarimiz taklif qilamiz, Jamshid aka. Marhamat! Yigitimiz. Kelibsiz. Avvalambor assalomu alaykum. Men Qobiljon, Toshkent viloyati Begobod shahridanman. Yoshim 22 da. Yigirma ikki yosh. Qobiljon dedingizmi ismingiz?
ismim Qobiljon. Qobiljon. Xush kelibsiz Qobiljon. Qobiljon kayfiyatlar qanday? Begobodga rosa ko'p to'yga borganmiz. Siz ham Begobod xuddi hali Toshkent viloyati mana mamtaga o'xshaydi-yu. Bir soatga yetmas. Begobod deb Begobodga borib o'tib ketasiz, O'zbekistondan ham chiqib ketasiz. Tojikistonga ozgina qoladi. Shunaqa Begobod ketdi Begobodga deb kursdoshlarimiz olib ketardi. Hayolimizda. Voy, bir qadam Begobod, bir qadam. O'sha bir qadam. Bemalo mehmonga o'tirasizlar. Men uchun bir qadam. Ha, siz uchun bir qadam. Ha, bir-birga boramiz. Bunday qilib kulib yig'lingiz ko'zlaringizda yosh bilan. Yetamizmi jami bugun? Nimaga unaqa deyapsiz? Chunki qiz. Yo, Begobod yaqinga o'xshaydi-da. Juda yaqinga o'xshaydi. Ha, Toshkent viloyati bo'lganmi? Yaxshigina chegarada joylashgan. Begobodning shamoli bor, uchirib olib borib qo'ygan. Begobod meni eng yaxshi ko'rgan joylarimdan bittasi. Bokadan keyin Begobod, Begoboddan keyin nima desiz, yo tugadi. Yo, Tojikiston. Tojikiston chegara bor. Yaxshi keldingizmi? Albatta. Begoboddan keyincha nimalar o'ylab keldingiz? Yo, o'zi Toshkentda edim. Toshkentda. Bu yerda o'qishda. Faoliyat bu yerda? O'qishdamiz ana. Hozir sirlarni ochib tanishtirasiz o'zingizni. Qizimiz taklif qilamiz, marhamat. Sizdan Begoboddan keldingizmi? Marhamat, o'zingizni tanishtiring. Assalomu alaykum. Mani ismim Shahzoda, Nurafshon shahardan keldim. To'ytepa. Oldingi To'ytepa, Nurafshon, ha. Ha, qiyin-qiyin Shahzoda ekan. Qobuljon xursand bo'lib ketdi To'ytepadan. Toshkent viloyati ekan-da, bularam. Ha, xursand bo'lib ketdingiz. Samimiy. Men buni sezdim-da, xursand bo'ldingiz. Xuddi bitta joydamiz deganda anaqa bo'ldi ko'zida. Toshkent viloyatining markazi Nurafshon bo'ldi hozir, to'g'rimi? Nurafshon City ham deyavering. Yaxshi, yaxshi keldingizmi? Cha endi maqtab olmayman, Begobodchalik emas-da. Ha, yo, Begobodchalik emas. Marhamat, o'tirib oling. Qobiljon rashk qilyaptilar shaharda. Kelibsizlar Shahzodaxon, Qobiljon. Shahzoda kayfiyatlar yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Tuzumisiz? Marhamat, o'zingizni yana ham yaqindan, yoshingizdan tanishtiringlar bir-biringizni. Ismim Shahzoda, Nurafshon shahardan keldim. Yoshim 20 da. 2 yosh farqingiz bor ekan. Yoshi ham bo'lsa, mana mana bu yerda sizlarni ajoyib amma va xola, onalar balkim kim tomondan kelgan tanishtiringlar. Sizlarga yo'limiz ham bitta ekan, qiynalib o'tirmaymiz. Erdi er qiladiganga o'xshayapti Shahzoda. Gapirgan xolajon, siz qaysi tomonsiz? Kelin tomon, biz tomon. Jonim bolam, men seni ammayman, tanimading. Amma ko'rgilsin bolam. Aytyapti, amma ko'rdingiz. Ikkita avtobus. Ikkita avtobusni kelib shart yuklab olib ketamiz deyaptilar osongina. Men doim kuyov tomon. Oygul opa. Qizingiz juda chiroyli ekan. Yo'q, jiyanim olib keldim-da. Men xolasi bo'laman shahzoda. Shahzoda, bo'ylari ham sizga o'xshagan balangina ekan. Bo'ylari ham menga o'xshaydi, qosh ko'zi ham o'xshaydi, fe'l atvori, aqlli donoligi ham o'xshaydi xolasi. O, ko'z. Endi shuncha maqtaganlar menga ham yoqish kerak. Ey, to'xtab tur bolam. Mana hammasi man dedingizmi? Xolasi. Xolasi menga yoqmay turibdi. Nimaga opa? Namuncha keriladi. Shunaqa o'xshayaptilar. Fe'l atvori. Gapirgan hali biz maqtanmadik-da. Nima? Odamni mensimay gapiryapsiz? Yo'q, siz menga bir ko'rishimda yoqdingiz. Endi ikkala yosh bir-biriga mos kelsa. Yo'q, siz menga kerilganga o'xshayapsiz. Yo'q. Mensimayapsiz siz bizni. Boya Nargizaxon ashillalarini eshitmadingizmi? Yuziga qarab baho berman, qalbiga, yuragiga quloq soldim. Yuragimga. Biz qalbiga ham, yuragiga ham, ko'rinishiga ham qarab baho beramiz. Noto'g'ri baho berdingiz. Albatta, muhimi qalb go'zalligi. Jiyaniga yoqsa? To'g'ri. Ana unda to'y. Bo'lmasa yo'q. Yo'q. To'y qilamiz xudo xolasida. To'y qilamiz deb keldik. Jiyan. Xolasi ham menga yoqish kerak. To'ppa to'g'ri. Birinchi qalb go'zalligi deng axir. To'ppa to'g'ri. Lekin menga sizni ammangiz yoqdilar, shaddodliklari yoqdi. Ha, yaxshi. Savollaringiz bering, unda boshlaymiz. Qobiljon, savollaringiz bering qizimizga, marhamat. Bular o'zlarini tanishtirdi, lekin o'qiydilarmi, ishlaydilarmi aytmadilar. Bering, o'zlaridan so'rang. O'qiysizmi, ishlaysizmi? Ishlayman. Talaba emassiz demak, to'g'rimi? Yo'q, yo'q. Endi erga desam keyin o'qiyman. A, Shahzoda, shuni ishlayman dedingizki, qayerda ishlashlaringizni ochiq-ochiq gapirib o'tib ketasiz, xo'p? Men o'zimizda Somon bozorida, Qo'yliqda
AliExpress degan onlayn magazinda ishlayman oddiy ishchi bo'lib. Sotuv menejeri, to'g'rimi shunda? Shunaqa. Savol bermaysan menga ham. Faqat men berayim. Qayerda ishlaysiz? O'zimiz ustamiz, eshikrom seximizdan bo'lib chiqaramiz, eshikrom yasab, mebel chiqaramiz. Begobod shahrida o'zimizda. Zo'r. Mebelsiz kelaverasiz. Yo'q, o'zimizdan-da dehqonchilik. Oilada nechtasizlar? Nechinchi farzandsiz? Oilada ikkita farzandimiz, bitta singlim bor, katta farzandman. Ha, yaxshi, o'qiganmisiz? Ha, o'qiyapman. Tugallanmagan oliy. Sohangiz? Soham iqtisodiyot, iqtisodchi bo'laman. Hozirda Xalqaro Nordik universiteti talabasiman. Nechinchi kurssiz? Birinchi kurs. Bir, yana 3 yil bor-a? Albatta. Ha, Shahzoda, siz ham o'qiysizmi bu joyda? Yo'q, yo'q. Men endi xudo xolasa bu yil topshiraman. Bu yil topshirar ekan to'y nima bo'ladi endi? Endi bu yog'ini o'ylashib, maslahatlashib. Endi albatta o'qiyman desalar, o'zlariga qarab kelishib. Qat o'qiyman desa masalan. Xoreografiyada o'qimoqchidir. Bilmaysiz-ku, so'ring-chi. Qanaqa sohalarga qiziqasiz? Men shu o'qishga topshirsam ham bank yo'nalishiga topshiraman. Bankirda, shunaqami? Bittasi iqtisodchi, bittasi bankir. Siz oilangiz haqida gapirib bermadingiz-ku bizga, Shahzoda? Men bitta qizman, bitta farzandman. Aka-ukalar yo'q-a? Yo'q, bitta qizman. Ich kuyov bo'lmoqchimi, kuyov bola? Yo'q, endi o'z bitta o'g'ilman, endi kelin bo'lmasa bo'lmaydi-da, oyimlar shunaqa to'g'ri kelmaydi-yami? Ich kuyov kerak emas, men ham qaynona-qaynotani xizmatini qilaman. Mana shu gap yoqib ketdi, bitta qattiqroq gapiring debdilar. Amma yoqyaptimi, nima deyapsiz, ko'ryapsiz? Shu so'zlar yoqdi, qaynona-qaynotani xizmatini qilaman deyapti. Bu gaplar ko'p qizlarning fikridan chiqib ketgan. Qaynona qaynatan xizmati nima u? Qachon? Alohida yashasam tegaman, ota-onasi yo'q bo'lsa tegaman deydiganlar ko'p. Chuyani nogiron shtoli xizmatini qilamanman. Sizni o'zingizdan chiqyaptim bu fikr, demak to'g'ri qiz ekan. O'zimdan. Baraka toping. Uyda nimaga? Bir tanishim sovchilikka boribdi. Xo'sh. Erkaklar gaplashib o'tirsa erkak kishi borgan ekan. Xotin kishi shunday kiribdi-da, onasi bormi desa, bor, xudoga shukr desa, yo'q biz onasi o'lganga beramiz debdi. Shartda. Bo'lgan voqea. Onasi o'lganga beramiz. Qaynana qiynab qo'yadi deb qo'rqadi. Degan ekan erkaklar shunday pataha qilib turishibdi-da, voy turdinglarmi? Yana qachon kelasizlar desa, onanglar o'lganda kelamiz debdi. Demak, o'lim haqidagi qissani eshitdik mana. Bor bo'lyapti bu narsalar. Mana bo'lgan voqeani aytyaptilar. Lekin bu odamni o'zidan chiqyapti. Oilada necha kishiman dedingiz? Oilada bitta qizman, otam, onam men. Aka-uka yo'qmi? Yo'q. Emchancha erkak to'y bo'lsa kerak. Endi bilamiz-da savollar bilan. Yasha bersiz bo'ldiroq, o'xshayapti chuti. Yo'q, unaqa emas. Qobil, ko'proq savol bering. Uylansangiz arziydigan juda chiroyli, bekami ko'z, ani nima dedi, yashaydigan regioni ham sizga yaqin. Hozir baxt qushini bor-u, bor naraqa deb haydavorish yo'q. Harakat qiling. Oila qurishga qanchalik tayyorman deb o'ylaysiz o'zingizni? O'zim 99% tayyorman. Zo'r. Oilada o'zini o'rni bo'lishi kerak. Ayol kishini o'zini o'rni bo'lishi kerak, oila xizmatlari, qaynona-qaynota, o'zbek, o'zimiz mentalitetimiz bor, o'zbekchilik. Unisidan xavotir olmang. O'zingizni narsalaringiz bilan ovora bo'laverasiz ekan. Qolgani hamma narsa tayyor ekan, Shahzoda. Tayyor. Siz tayyor bo'lsangiz bo'ldi, mebelingiz tayyor bo'lsa bo'ldi. Mebel qilmaysiz, mana mebel o'zimizdan chiqadi. Faqat yaxshi gapirib turasiz, sababi mix tomonini sizga qo'yib qo'yish mumkin. Mebelchilar bilib bo'lmaydi. Ah, deganda men aytmoqchi bo'lganim, Shahzoda haqiqatan ham oilaparvar qizga o'xshayapti. Nima savollar bor? Masalan, Shahzodani qiynab turgan. Endi men o'zim aytadigan bo'lsam, og'aynlarimni ko'p ko'chada yuraman, kech kelaman misol. O'shanga misol kech kelishga, misol oilada o'sha muammolarga, misol qanchalik qarisiz o'zingiz? Kech kelmaysiz-da uylangandan keyin. Endi bo'lib qolishi mumkin ba'zi paytlar, oshna og'aynlar bilan choyxona payxonaga borasiz, yubjoga ketasiz. To'g'ri tushunaman. Misol men shirinliklarni yaxshi ko'raman. Qanchalik pishir kuydirga, oshxonada qanchalik o'zingizni o'rningiz bor, qanchalik bilasiz? Ularni hammasini bilaman, xotiramang. Men pishirib beraman, siz yeb berasiz. O'zi. Yaxshi. Aksirim yaxshi ekan, quvnoqqina. Nima savollaringiz bor, bering menga. Shu, men ozgina injiqligim bor, erkakligim bor, shularni ko'tarsangiz bo'ldi. Aytib boring, darrov yoritib, qanaqa injiqlik edi u? Chuqurroq, to'liqroq aytingda. Shu ozgina o'zimnikini o'tkizgim keladi-da. Ozgina yolg'on gapirib turaman deydi-yu, shunga o'xshab qoldi hozir. Endi yolg'on gapirishmasa, endi erkaklik endi hammada bo'ladi, me'yoridada faqat. To'g'ri, erkaklik bo'ladi, injiqlik bo'ladi. Me'yorida joy-joy kelishilgan holda tushunib, bir-birini
To'ydan keyin qanaqa va'dalar berasiz? U bu joyga aylantirgan borasizmi? Qachondir vaqtingiz? Balkim oyingizdan birgadir. Bilmadim. Birinchi navbatda ota-onam bormagan joylargacha bora olmayman. Ota-onam borgan joylargacha bora olaman. Birinchi navbat ota-onamni aylantirish, sayohat qildirish. Keyingi navbatda sekin-sekin aylanib, lekin qiziqaman sayohat qilishga, davlatlarga borishga. Avvalo ota-onamni jo'natib, oborgingiz keladi, ularga. Albatta, niyatlar bor. Bitta o'zingiz ayniqsa. Sekin-sekin amalga oshiryapman. Kelinni ham olib, hammanglar ketib. Albatta, oilaviy, avvalo zolar bilan. Sayohatga qarshiligim yo'q. Oilada misol qayna-qaynataga qanchalik hurmat, misol o'zingizni xo'jayiningizga qanaqa hurmatda bo'lish ko'proq, qanchalik muomala madaniyati deb qanchalik o'zingizni gapira olasiz, qanchalik hurmat qilishni bilasiz. Ota-onamni qanday ko'rsam, xudo xolisa bundan keyin qayna-qaynatam ham shunaqa ko'raman. Qo'limdan kelgancha sizni ham hurmat qilaman. Abdulla aka, iltimos, yordamingiz kerak. Azizlar, juda ham bir qiziq raqamlar chiqyapti bularda. Boshidan sразу aytishim mumkin, ikkita raqam bular, bittasi 3, bittasi 2, qo'shganda 5 chiqyapti-da. Bu 5 bir ijobiy raqamlardan hisoblanadi. Ya'ni, ha, bular bir-birini tez tushunib ketish kerak. Qobiljonning xarakteriga keladigan bo'lsa, munchaligiga to'xtalsa, itili ekan-da. Itili deganlar shu shunaqa bitta xarakteri bo'ladi-da, tishlagan joyini qo'yib yormaydigan bo'ladi. Haqiqatan uzolmaguncha qo'ymaydi, ekanini qildiradi. Bu xos Shahzoda uchun ma'lumot bo'ldi. Parizot ekanlar sal burj bo'yicha bu yoni etsa, ozgina bularda ham nima deydi, noz karashmaga o'xshagan injillikmi, qaysarlikmi shunaqa narsa bor bu bolada hamda Shahzoda uchun ma'lumot. Haligi sizdagi bor noz karashma bu eringizdan ham topasiz, tushunasizmi? Endi Shahzodaning tug'ilgan yili qarang, maymun yili ekanda, maymunlar sal aqlliroq bo'ladi-da, sal ayyorroq bo'ladi. Itlarni o'ynab tashlaydi-da, juda ko'p ko'rdim mana shunaqa videolarni. O'shanga sal ehtiyot bo'lishingiz kerak, bekorga berilmaydi bu hayvonlarning timsoli. O'sha yilda tug'ilganlarni xos xususiyati bor. Mana ko'rinib turibdi-ku, Shahzodaning savol javobidan bilinyapti-da. Xavotirom men javob berib qo'yaman deyapti-da. O'ziga ishonch balandroq. Shuni hisobga olishingiz kerak. Albatta, Allohdan mehr muhabbat tushib qolsa oringlar aka, bu raqamlar hammasi. Lekin o'sha maymun uchalini yolg'onchiroq bo'ladi ishada, foydali, yoqimli yolg'onchi bo'ladi-da bular. Foydali yolg'on gap. Yolg'onchi demasdim, Nargiza. Mana maymun muchaliman. Ayyorroq bo'lishi mumkin, sal aqlliroq bo'lishi mumkin. Yolg'onchilik emas. Masalan, men yolg'onni yomon ko'raman-da, o'shancha o'zimdan kelib chiqqan holatda aytaman, bu qizni yolg'onchi deb ayta olmayman. Ayyorroq, sal mug'ombirroq, ishni ko'zini biladi deb aytsa bo'ladi. Ishni ko'zini biladi. Mana mana shunaqa bo'ladi. Tushunasizmi? Bu sal chuqurroq qaraydi. Boshqa burjlarga qaraganda bular sal chuqurroq qarab, hali 2 qadam oldinroq yurishga harakat qilishadi. Buning ichida martlik bormi hozir? Martlik Martli mana Qobiljonda bo'ladi hammasi. Parizot burji deganlarda tushundim. Biz uyimizda Parizot burjida ikkita bor. Juda ham ajoyib, betakror. Ammajon, bering savollaringizni bir bilaylik. Qizimiz, qizimiz har qanday odamni ko'ngliga yo'l topa olaman deb o'ziga ishonch bilan aytayapti. Va harakatchang. Yo'l topa oladigan haqiqatan ham. Joyim deydiganlardan. Nega qaraydigan? Ha, ha. Bersang yeyman, bermasang o'laman deydiganlardan emas, harakatchang. Juda zo'r. Xosiyati bor hammaga. Insonlarda ko'ngli yo'l topa oladi. Men nazarimda tashqi ko'rinishi ham ularniki o'xshab turibdi. O'xshaydi. Sohasini o'xshab turibdi, orzulari. Lekin mana ukajonim haqiqatan ham Shahzoda erdi er qiladigan qizga o'xshab turibdi mani xayolimda. Mana amma xolalari ham turibdi. O'zingiz bilan o'zingiz bir maslahatlashadigan paytingiz ham keldi. Qaror qabul qiladigan. Savol berishni davom etamiz, savol. Bering, bering, marhamat, marhamat. Gap sizlarda deydi. Marhamat. O'zingizda rasxodlar bo'la, qanchalik bir oy davomida o'zingizga qarab, misol xarajatlaringiz bor? Men ko'proq aylanishni yaxshi ko'raman. Bitta dugonam bilan yuraman faqat. Unaqa ko'p xarajat ketmaydi. Unisidan xavotir olmang. Yo'q, xarajatda emas, endi hobbilaringiz so'rayapman, nimalar qiziqasiz deyapman, nimalar bilan shug'ullanasiz aslida? Qizlarimiz salonga boradi, o'ziga qaraydi, u yoq bu yoqqa boradi, kiyim-kechak, shopping degan narsalar bor. Ha, lekin me'yori bor hammasi nimanda? Ja, unaqa ko'p xarajat qilmayman. Qanaqa stillarda kiyinish o'ziga yoqadi? Men ko'proq to'g'risini aytsam, sportivniy kiyinib yuraman. Ruschasiga aytganda udobniy. Qulay. Endi menga ko'proq iloysa sportivniy emas, endi milliyroq, yopiqroq kiyinsa endi yaxshida, endi ertaga oilada qurgandan keyin endi bunaqa yurish ham to'g'ri kelmaydi o'zbekchiligi ham. Jiyan to'xtab tur. Ba'zi oilalarda qizi bo'lib turib, uy yig'ishtirishga odam yollashadi. Uy yig'ishtirishga. Ikkitadan, uchtadan qizi bo'lib turib. Qizlar yasanib, sportivni kiyinib olib, parkma-park, ko'chama-ko'cha yuradi.
ona hech qachon o'rgatmagan uy ishlarini. Turmushga chiqqandan keyin turmushga chiqqan xonadonida aytayaptiki, xizmatkor olib keling kerak bo'lsa deb gap qaytarayotgan kelinlarni ko'rdik, eshityapmiz. Uyda uy ishlarini kim qiladi jonim bolam? Men ishim o'zi 1 oyda 15 kun, dam olgan kunim faqat men o'zim qilaman. Onajoningiz ham yordam beradi. İşte bo'lgan kuningiz demak qilmayman demoqchimisiz? Ko'proq siz qilasiz uy ishlarini. Ovqatlar pishirishni bilasizmi? Hammasini bilaman. Yaxshi, qoniqarli. Shahzoda, bu sal iboliroq, og'irroqda pelatib yubor. Shuning uchun sizni jiyaning savollarga ko'mib tashlayapti, meni jiyanim savol berishga uyalyapti. Shuning uchun o'rniga men savol bermoqchimanda. Bering, bering. Meni qizim kelajakda turmush o'rtog'im o'qitsalar, rozi bo'lsalar o'qiyman deyapti. Mabodo o'qiyman desa sharoitlarni qilib berasizlarmi? Albatta o'qiyman desa qarzligimiz yo'q. Asosida bo'lsa ham qurbiyatingiz yetadimi? Yo, albatta yetadi. Kontrakt tomonlama bo'lmasa yo'q. Keyin yana bitta savol, bir donagina qiz mani jiyanim. Shu onamni ko'rishga o'zingiz olib borib kelsangiz, sizni ham o'g'il qilib qabul qilganlar. Men yolg'iz jo'natmang desa, siz nima deysiz o'shanda? Ishimga borishim kerak, o'zing borib kelaver deysizmi yoki o'zim olib borib, o'zim olib kelaman deysizmi? Mana shu savolga javobingiz qiziqda men uchun. Endi birinchi navbatda o'zlarni men jo'natmayman. Ertaga oila qurgandan keyin misol bergani mashinaga o'tirib, albatta olib borib olib kelib aytgan paytlariga, misol ma'lum bir vaqtda, bir oy davomida, deylik, bir haftada bir vaqtga qarab kelishilgan holda ish dam kunlarga to'g'rilab, o'zim olib borib, o'zim olib kelaman. Mashinangiz bormi? Mana shu javobingiz kerak edi menga. Qanaqa mashinangiz? Yaxshi. Gentra. Bizni jiyan mart. Qizimizda mashina bormi? Bizni qizimiz ham mart. Lekin niyatingiz bor-a? Xo'jayin nima mashinasida yuraveraman? O'zlari ham haydashlari nima yo'qmi? Yo'q, hali yosh. Unga mashinaga kim qo'yibdi hali yosh bola? Endi 22 yosh. Katta qiz bo'lsin, keyin oladi. Mashina iloji bo'lsa qiziqmasalar yaxshi endi ayol kishilar. Yo'qtirmaysizmi ayol kishini mashina haydash? Yo'q, endi haydashlari. Endi bitta gap shu joyiga. Nargiz, xavotir albatta. Men ham yoqtirmasdim ayol kishini mashina haydashini. Kim mana farzandli bo'lgandan keyin bog'cha, maktab, kim bitta begona sho'pirni chaqirib qo'yasiz, siz o'zingiz boshqa ish bilan yurasiz, ayolingiz hali begona sho'pir bilan ketdi. Endi bu navara pavlar bog'chaga borib kelish kerak bo'lsa, odamlar bor, uydagilar borib kelar, akukalar bor. Endi ayol kishi men o'ylayman, mashina haydash kerak. Men ham shu fikrda edim. Keyin o'zingiz qana qilib kalitdi. Marhamat, haydang deganingizni bilmay qolasiz. Ayolimga deb sovg'a qildingiz bilan. Bunga vaqt kerak-da, Jamshid aka. Ha, vaqt kerak. Ozgina vaqt kerak. O'shini mana tayyor maslahat. Oldindan bizga bir birov bunaqa maslahat bermaganda bitta begona "Olegin, qaytga yegansan olegin" deb turadi yoki "Qoyoqqa endi" deb turadi. Unga endi xotiningiz emas, umuman zurriyotingizni o'tkazirgiz kelmaydi. Sizdan bo'lgan zurriyotlar toza mashinada borish kerak. Endi ko'ramiz, endi yillar davomida uni men Shahzodani yonlamoqchi emasman. Shahzoda yonim, umuman ayol kishi eshitib turganlar. Ayol kishini mashina minish mana shunaqa qulayliklar uchun kerak bo'ladi xolos. O'zini nima bilan qilib? To'g'ri. Sigir chekib ketmaydi ayol kishi. Shu bola chaqasi uchun. Oilaviy biznes reja. To'g'rimi, to'g'rimi? Eng kerak asosiysi begona erkak bilan gaplashib borib kelmaydi. Ha, ana. O'zi o'sha temirdan rashq qilmaysiz hech qachon. Rashq qilsang butunroq qil, mashinani olib berib qo'y. Shahzoda turmushga chiqish niyatingiz bormi o'zi? Bor albatta. Mana shu yigitga tegib ketavergan bo'lardingizmi sovchisini yuborsa? Agar to'g'ri kelsak tegardim. Hali ko'rmadingiz-ku, hozir devor olingandan keyin fikringiz aynib qolmaydimi? Tasavvuringizga ko'proq ishonasizmi yoki ko'rganingizgami? Dangalbek. Tasavvurimga. Zo'r. Molodsiz. Devor qizim emas menga deyapti. Yaxshi. Tasavvurimga ishonasiz. Qarang, sizga qanaqa emishdagi qiz yigitlar yoqadi? Men to'g'risini aytsam, tashqi ko'rinishga unchalik ahamiyat bermayman. Muhimi meni tushunishi, ehtiyojlarimni qoplasa, ota-onam. Ehtiyojlarda muammo yo'q. Zo'r, molodsiz. Mana gap bo'ladigan, molodsiz, davay. Ketdimi? Mardlik ham emas Qobiljonda ana. Ota-onamni hurmat qiladigan. Undan ham muammo yo'q. Aytib o'tdim, bitta qizmandi. Devor olib tashlanglar. Onamga o'g'il kerak. Hozir deb oling devorni. Bor-kuyom o'g'ilday bo'lib. Endi hammasi me'yordida endi o'g'il bo'lish, endi farzand bo'lish. Endichi bitta gap, hali yoshlik qilyapti Qobiljon, hali uylangandan keyin mana Shahzodani qo'ldan qo'yib yormasa, sekin-sekin ota-onalari ham bolam, biz ham endi sekin-sekin bu uylar kimga qoladi? Biz kimga qoladi deb turib sekin kirishlar. Qo'shningizga qolmaydi deb turib, mayli, gap o'zingizga bersin. Endi nima qiladi? Bu uyni kim yubormaydi-yu? Bir etak farzandli bo'lsa qatga qo'yadi. Bizning qayerda to'g'ri. Hali sizlarda 6 ta farzand bo'lsa, katta o'g'ildi nima qilamiz? Ana tayyor hovli turibdi. Bor, Nurobjonga haydang o'zimiz
albatta kuchimiz yetadi. Okay, aralashma o'zi hal qilamiz biz. Yaxshi, Qobil ham o'zimizga o'xshagan mo'min qobil yigitlardan ekan. Yaxshi yigit ekan, mehnatkashligi bilinib turibdi. Devorlarni olsak nima deysiz? Ko'rgingiz kelyaptimi qizimiz qanaqa? Devorlar olinsin. Kecha kelgumdur debon. Ul sarvi gul ruh kelmadi. Voy, devori qiyin o'tishini qara. Ko'zlarimga kecha tong otkincha uyqu kelmadi. Lag'za-lag'za chekdim, chiqdim yo'lida intizor keldi jon bo'g'zimga yu. Ul shuhbat ru kelmadi. Nimalar yurakda chumalilar yurdimi? Mantlada chumalilar yurdimi? Qarang, bo'pti, bir og'iz so'zdan tushuntiramiz. Tushuntirib bo'lmaydi endi. Jiz zettimi? Endi uni tushuntirib bo'lmaydi, aytsam. Yaxshi. Ijodiymi? Ijodiymi? Ijodi. Endi vaqt ko'rsatadi. Yonada endi suhbatlashib. Yana o'sha gap, Xosiyat opa, bizani mana shu energiyalarimiz, vaqtimiz ketganiga yarasha bular baxtli bo'lsa, bo'ldi, boshqa hech narsa so'ramaymiz. Men qarang, baxtli bo'ldingiz, bizgina to'g'irlab bering demaymiz. Shahzoda, tasavvuringizga ishonaman degandingiz. Ko'rinishi ham yaxshi ekan, chiroyli yigitmi? Bo'ladi, muhimi. Sovchi borib qolsa, bu taraf bo'lasizmi? Ha, oyijon yaxshi yigit, ishonavering deb tarafni olgan bo'lardingizmi? Harakat qilaman. Rozi qilib. Sovchi yuboramizmi endi, Qobil? Ko'ramiz, yanada gaplashib, ko'rishib endi. Baxtli bo'lsangiz, biz xursandmiz. O'sha gap, bizani ko'rsatuvimiz mohiyati sizlarni baxtli bo'lishingizni ko'rish va baxtli qilish. Baxtli bo'lsanglar, bo'ldi, boshqa hech narsa kerak emas. Ota-onalaringizni orzu-havasini ko'ringlar. Yaxshi farzandlarni tarbiya qilinglar, qaranglar. Ko'rsatuvimizni shu sonida chiqqan Qobiljon va Shahzodani to'yi bo'ldi degan yangilikni aytaylik biz. Iloyim va tez kunlarda. Taklifnomalar qo'limizga kelib tushib, to'yga boramiz. Sizlarni ko'rganimizdan xursandmiz. Sog' bo'linglar. Baxtli bo'ling. Baya qarang, bunday qilib hamma men ketdim. Yaxshi, xayr dedi, men chiroyli ketasizlar. Men aytibman, gapirib turibman, keyin mana gapim tugagandan keyin sog' bo'linglar demoqchi edim. Tugarganimcha savollarim o'ylandi. Yo'q, endi umuman xosdaman orqalaridan o'tib yashinib ket. Uyatchang qiz ekan. Menga yoqdi mana shu. Mayli, mayli, uyalchayligingiz abadiy bo'lsin. Sog' bo'ling, ko'rganimizdan xursandmiz. Qobiljon, baxtli bo'ling. Mana ko'rsatuvimizning navbatdagi sonini ham yozib tugatdik. Mana Qobiljon, Shahzodaxonlar baxtli bo'lishga juda chiroyli taassurot qoldirishdi. Bo'ldi. Haqiqatan ham o'zbek deb peshonasiga yozib qo'yibdi. O'zbeklar baxtli bo'lsa biz xursand bo'lamiz. Bizni kuzatayotganlar duo qilinglar, yoshlarimizni yaxshi niyat qilaylik, to'ylari bo'lsin. Qalb toza bo'lsa bo'ldi. Albatta. İlk uchrashuvda ko'rishamiz.